qanday qilib narxni pastga tushirmasdan mahsulot va xizmatni sotish kerak assalomu alaykum sizlar bilan jumannazar kushbakov sotuvchilarni sotuv menejerlarni tayyorlash bo'yicha shug'ullanuvchi inprosel maktabini asoschisiman demak tasavvur qilsak bu yerda mahsulotingizni narxi va bu tomonda esa mahsulotingizni qiymati mijozlar demak qachon sotib oladi qachonki olayotgan foydasi mahsulotingiz beradigan foyda narxdan ko'ra ko'proq bo'lsa ya'ni narx pastga tushsa va qiymat mijoz oladigan foyda ko'proq bo'lsa aynan mana shu holatdagina mijozlar sotib oladi ana endi sizdan mijozlaringiz chegirma so'rayotgan paytda nima qilyapti mijozlaringiz chegirma ko'ry so'rayotgan paytda narxni ya'ni mijozingiz beradigan narx ular oladigan foydadan kam ko'rinyapti va shuning uchun ular narxni pastga tushirish orqali narxni pastga tushirsangiz o'z o'zidan nima bo'ladi qiymat ko'proq oladigan foydasi ko'proqdek ko'rinadi shu sababli mijozlaringiz demak sizdan narxni pastga tushirishni so'rayapti narxni pastga tushirsangiz o'z o'zidan qiymat ko'proq bo'lib qoladi endi bu narxni pastga tushirish orqali sotish da demak yaxshi samarali usul nimaga deganda mijozlar qachonki beradigan pulidan ko'ra oladigan foydasi ko'p bo'lsa shundagina sotib oladi mijozlar sizdan narxni tushiring deyotgan paytda demak foydasini yaxshi ko'rmayapti va shu sababli sotib olmoqchi ekanligi sababli shunday harakat qilyapti bu har doim ham yaxshi va samarali usul emas nima uchun desangiz demak sizni mahsulotingiz turibdi narxni pastga tushirdingiz narxni pastga tushirganingizdan so'ng demak qiymat yuqorida qoldi lekin har doim ham biz narxni pastga tushirganimizda o'sha qiymatni mijozga beradigan foydani o'shanday qiymatda ushlab qolishimiz juda yam qiyin bo'ladi nima qilamiz uni o'rniga biz ham qiymatni pastga tushirishga harakat qilamiz masalan mebel sotadigan bo'lsak demak avvallari mebelimizni aytaylik ikki million yoki 5 milliondan sotayotgan bo'lsak narximizni pastga tushirdik bir yarim million so'mga narxni pastga tushirganimizdan so'ng avvalgi ishlatadgan xomashyolarini ishlata olmay qolamiz avvalgi ishlatadigan sifatni standartni berolmay qolamiz masalan e enligi 80 bo'lishi kerak bo'lgan narsani e enini 60 qilamiz o'z o'zidan nima bo'ladi mahsulotimizni sifatini ya'ni narxini tushirganimiz sari sifat ham o'z o'zidan biz avvalgidak qiymat bera olmay qolamiz uning o'rniga nima qilish kerak uning o'rniga mijozlarga demak mijozlarga um, narxni pastga tushirmasdan turib demak qiymatni yuqoriga ko'tarish kerak yoki beradigan foydangizni xizmatingizni mijozlar oladigan foydani ko'paytirib berishga harakat qilishingiz kerak agar siz allaqachon mijozlarga demak yaxshi mahsulot taklif qilayotgan bo'lsangiz sifatli mahsulot taklif qilayotgan bo'lsangiz mahsulotingizni beradigan foydasi yoki qiymati allaqachon yaxshi bo'ladigan bo'lsa hali ham mijozlaringiz chegirma so'rayotgan bo'lsa narxni pastga tushirishni so'rayotgan bo'lsa unda nima qilish kerak unda o'z o'zidan mahsulotingizni beradigan foydasini ya'ni qiymatini yaxshi tushuntirib bera olmayotgan bo'lasiz mijozingizga mahsulotingiz beradigan foydani yetarlicha chiroyli darajada tushuntirishni boshlaganingizdan so'nggina mijozlaringiz narxiga e'tiroz bildirmasdan olishni boshlashadi sizlar bilan jumanazar xushbakov bo'ldi bu kabi ajoyib bo'lgan sotuv texnikalar sotuv bilimlarini sotuv menejerlariga o'qitmoqchi bo'lsangiz albatta bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring e'tibor uchun rahmat agar videomiz foydali bo'lgan bo'lsa demak saqlab qo'yish tugmasi like tugmasi va boshqa do'stlaringizga ulashish tugmalarini bosib tashlayvering e'tibor uchun rahmat sizlar bilan keyingi videolarimizda ko'rishguncha